Ha, kuyov! Yo'q, yo'q. Nafas olyapti, yuragi uryapti. Ha, kuyov, bizga kelsangiz o'lib qolmas ekansiz-u. Ish qilib to'rtga bo'lib tepasiga urdingizmi? O'ldirmoqchimisan? Bu qaynonasiga kelmaydigan allergiyasi bor kuyovlar uchun emlash. Xo'jangizga ushlab har kun kelsangiz bo'lmaydimi? Qaytarilmaydigan qarz so'rab bo'lsa ham. Endi bu yoqda sunnat payti g'urur qatlamlari ham kesilganda. Ha, kuyov, qizimga he onangni debsiz? Qayerda oldingiz bu gapni? Sizga aytmadim-ku. 99% erkak shunaqa deydi. Shu qilganingizga qoningizni ichaman. Qonni ichishing ona meros ekanda. Qani kuyov, 50 gramm. Ehtiyot bo'ling. U ichgandan keyin erkak bo'lib qolish ehtimolingiz bor. Aytdim, man sizga kelmaydi, o'sha yana allergiya berdi. Ukolcha bilan emiluvdim-ku. E, bunaqalarga emlash ham ta'sir qilmaydi.